Qaranglar, men lamponi o'xshab ketganini, men uzun yillik retseptimni sizlarga bahrilamoqchi. Yaxshimisizlar do'stlar, men Madina. Men yeni keldim. Bugun lampon o'yitish bilan uning nihoyat o'xshagan tiyinlik qilishni o'rganamiz. Undan boshlab ketdik. Avval payzdamning lampon undan 1 piyola atrofida qo'yamiz. Uni 1 piyola suvda eritib, obdan aralashtirib olamiz. Undan keyin 5:1 nisbat bo'yicha suv qo'yib, suvni qaynatib olamiz. Suvga ozroq tuz tashlaysiz juma qizlar. Mishaga yurkonlarning birisi kelamdi, kemmamdi. Qo'llashishsin bir tal qimmat yurkonlarni berib, inkas rayoniga chiqib gullarni yo'llab qo'yinglar. Men ilhom elib, texnik yaxshi taslan yo'llab berman sizlarga. Azimiz aralashmani to'kib, obdan aralashtirib olgandan keyin omlet atrofida bo'sh o't qaynatamiz, uni sovutish qo'yib qo'yamiz. Biz tang-tangshaymiz qizlar. Korimiz azroq moy qo'yib olamiz. Andan sinjang, qo'l piyoz, mushlan ushaq to'g'rab solamiz. 1 qoshiq lozi uni, 1 qoshiq tuz buni obdan aralashtirib etib, paystamni qarmuchidan azroq qo'shib etamiz. Paystamninki so'qilgan zirsini azroq qo'yib etamiz. Andan muvofiq miqdor suv qo'yamiz qizlar. Ana ochiq suvdan 2 qoshiq atrofida qo'yib etgandan keyin shakal badiyan qo'zoqdachilarni solamiz. Qaynab ta'mi chiqqandan keyin buni suzib olamiz, dor-darmaklarini. Shol suv bilan osh ko'kini azroq sevetgandan keyin bir tal tuxumni obdan aralashtiribla tanga to'kamiz. Yurtinglarni chaqqan bo'lsin jumbo qizlar. Qirqadan suv yuldirib olgan ko'mqonoq kraxmalni qo'yamiz. Shuni tengimiz mishda quyuq holatga keladi. Yoqtirsanglar, payzdan vijdondan kichikgina sevitinglar, ta'mi payz bo'ladi. Yoqtirmasanglar, samsanglar bo'ladi. Payzi ta'mi tamog'ingizda bo'lmasin, kam ishlatsangiz hardan uyingizga bo'lar. Hammacha mana lampom shunchik payz uyibdi. Endi buni tarashlab, tanglarimiz bilan bir o'xshitib yeb olamdik. Mush tarashlangan lampom pek amroq. Oqsham nuqutlarni chilab pishirib qo'ygandim. Ana turibni pishirib oldim, qirib. Anlarimizni qo'ydik, mal yengloz etgandim, bu lozim. Veshi payz bo'lib, kilar sandim, loz etishni o'tib qo'yay. Berib meni qo'shilinglar, bu musklar qetib topolmaysizlar. Kilar san kershaylamsa, xayri xo'sh.